Assalomu alaykum YouTube kanali obunachilari. Mana yangiliklarimiz kelgan. To'rbalon zo'bir to'rbalonimizga jatka kelgan. Mana ko'rishingiz mumkin. 1.5 metrli yonidagi pichog'i 1.20lik. 1.20lik ko'rishingiz mumkin. Qaya qamishlarni o'rish uchun moslangan jatkamiz. 1.5 metrli jatkamiz. Narxlari bilan, vazifasi bilan tanishtirib o'taman. Xo'p. Vazifasi buni reme orqali tushadi. Mana ko'rishlaring mumkin. Reme orqali tushadi. Va bularni so'rashyapti. Beda o'radimi? O'tlarni ham o'raveradimi deyshyapti. O'raveradi. Faqat bedaga shunaqa kalta narsalarga ishlatganda mana u tomonni chiqadi, yechib, tepasini yechib, tepa sepini yechib olib qo'ysalaring bo'ladi. Mana bitta bolt kekalari bor. Bo'shatib, olib qo'ysalaring bo'laveradi. Payani qamishni 1 metr 1.5 metrli juda katta narsalarni o'rganlaringda buni qo'yishlaring mumkin. Mana ajraladigan joylari bor. Buni vazifasi asosan o'zi o'sha o'sgan narsalarni o'rish uchun, chunki mana xo'sh payalarni, qamishlarni belini sindirmasdan o'rish uchun mo'ljallangan o'zi tepa tomoni, tepa seplari. Mana yonidagi pichoqlari nimaga deydigan bo'lsalar, yonidagi o'tlarni urib ketib beradi. Bedaga kalta narsalarga ishlatgan o'rganlaringda tepasini yechib olib qo'yaverasizlar, uni muammosi yo'q. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak, $1310, $1300 qilib beryapmiz optim narxida. Dastavkalari bor. Xo'p, bu $1300 o'zini narxi. Kelishib qolsak, xudo xolasa dastavkasini o'rtada ham qilib beriladi. Ko'rishlay mumkin. 11-15, 11-25 vomli traktorlarimizga tushadi bunimiz, remen orqali tushadi. Bemalol murojaat qilaverasizlar, mana yangiliklarimiz kelgan. Hop, yana mana ko'rishlay mumkin. Super bedamizni kichkinasi. Yonboshga o'tkizmaydi xolos, lekin bu uradi. Aniq uradi. 7 ot kuchli motoblokchamiz. Super bedamizni ukasi desak ham bo'laveradi, chunki faqat yonboshga o'tkizmaydi xolosda, undan ham ko'ra juda ham tez ishlaydi bu. Chaynab qo'ymaydi xudo xolosa, garantiyalari ham bor. Bunga ham garantiya beriladi 6 oy zavodskiy defektiga. Bunga ayniqsa 1 yilgacha beryapmiz nimasini, garantiyasi. Garantiyasi o'sha o'rishiga. Xudo xolosa, kesalaring traktor bilan olaman, upakovka desalaring komplekt. Kelishtirib, chiroyli narxda qilib, kerak bo'lsa o'rnatib beramiz. Bexijolat uni narxiga ham, o'ziga ham bexijolat. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin mana. Yangiliklarimiz juda ko'p. Ko'rishlaring mumkin. Super bedalarimiz, prostoylari yonida pichoq yo'g'i, jatkalari original. Ko'rishlaring mumkin. Oldingi videolarimizda aytib o'tganman. Bular 77 motor bo'ladi, 177 motor, 9 ot kuchli bo'ladi. Jatkalarimiz pechatli, original o'radi, garantiya o'radi. Buni rasxodlari 500 gram, 600 gram, 1 litr 200 gramgacha rasxodi bor. Mana yangi motobloklarimiz ham kelgan, X kaliber, Kentavr firmamiz, salarkali benzinli 360 gradus aylanadigan, 16 ot kuchli, 17 hammasidan bor, bexijolat. 8.5 million so'm, 8 million so'mligi ham bor. Mana ot kuchiga qarab, motoriga qarab kelishtirib, chiroyli narxda qilib beriladi. Mana 7 talilarimiz bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Kanalimizni kuzatib boringlar. Yangiliklarimiz xudo xolasa juda ko'p. E'tiboringiz uchun rahmat.